Navbatdagi xabarimiz poytaxtimiz aholisini e'tiborsiz qoldirmasa kerak. Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev Germaniyaning nufuzli kompaniyalardan birining rahbari Gerd Breitner bilan uchrashuv o'tkazdi. Unda Toshkent shahrida turizmni rivojlantirish va kompaniya bilan hamkorlik o'rnatish xususida so'z bordi. E'tiborlisi, uchrashuvda kompaniya rahbari poytaxtimizda zamonaviy mehmonxona, savdo hamda Disneyland kabi ko'ngilochar markazlar qurilishiga katta qiziqish bildirayotganini ta'kidlagan. Natijada loyihalarni amalga oshirish uchun istiqbolli rejalar ishlab chiqildi.